Jannatim tog'am, tog'ajonim, bitta yordamingiz kerakda. Jiyan, qanaqa yordam kerak? Shu kredit olayotgandim. Qarindoshlar ichida bitta siz davlat ishida ishlar ekansiz. Bitta kafil bo'lib berasiz endi, tog'ajon. Kafil? Hech kafil bo'lmagan ekanman. Manga ziyoni yo'qmi? Umuman ziyoni yo'q. Kreditni men to'layman, siz kafil bo'lib bersangiz bo'ldi. Hozir, jiyan, qarindoshlar o'rtasida anavi silai rahm uzilib ketyapti. San mani jiyanimsan-ku, kafil ekan-ku, jonimni ham beraman. Yashang, tog'a. Assalomu alaykum, amaki. Amaki, 30ga kirdim, uylanayotgandim, kredit olayotgandim, kafil bo'lib bering. Qarindoshlarimiz ichida bitta siz davlat ishida ishlar ekansiz. Mayli, bo'laman, lekin yaqinda anavi jiyanimga kafil bo'ldimda. Singlingizni o'g'li o'g'li, ukangizni o'g'li o'g'li emasmi? E, qo'ying, e, dadam tirik bo'lganda sizga bunday sarg'ayib yurmagan bo'lardim. Menga ziyoni yo'qmi? Sizga umuman ziyoni yo'q, men o'zim to'layman, kafil bo'lib bersangiz bo'ldi. Bo'ldi, otam yo'q deb yig'lama. Otang o'rnida men otaman. Bo'ldi, jiyan. Yashang, amaki. Amaki, amaki, yaxshimisan? Assalomu alaykum, amaki, yaxshimisiz? San ko'rganimda yaxshi bo'ldi. 3 oydan beri anavi olgan kreditingni mandan yechib olyapti. O'zing to'layman deding-ku. Yaxshiyam 3 oy yechibdi sizdan, a. Стройка da ishlayman, oyligimni ololmayapman, amaki. Sabr qilib turing, muncha unaqasiz, begona emasmiz-ku. Dadam tirik bo'lganda sizga sarg'ayib yurmagan bo'lardim. E, qo'ying. E. Jiyan, to'xta. Jiyan, yaxshimisan? To'xta, to'xta. Ey, jannatim tog'am, vaqtim yo'q, shoshyapman. Kredit olsangiz ziyoni yo'q deding. 5 oydan beri mandan yechib olyapti, jiyan, to'lamaysanmi, jiyan? E, silai rahm qilib o'ziz kafil bo'ldingizmi? Endi chidangda. Silai rahm uzgan odam jannatga kirmaydi. Jiyan, bu so'zi xotindan ajrashib qolaman, ey. Jiyan, amak, kafil, ey. E, qulpinayim bor ekan. Ol, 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 qulpinay ol. Shashvar jiyanlar, rohit mehralar. Amaki, Tog'a, nima bu ahvol? Sanlar soldingki mana shu ahvolga. Uyalmaysanlarmi? Biron nomga kredit olib o'zing mana bunaqa shohona narsalar yeyishga uyalmaysanlarmi? Sanlarda mana shuncha bo'lsa ham vijdon bormi, a? Senlar mana bunaqa narsalar yeyapsan, men bola chaqam bilan bir yildan bilan pirojka yeb yuribman-ku. Kafil bo'lding degani, gaday bo'lding degani ekan. Menga qaranglar. Oqibati bo'lmasa, ukangizga ham kafil bo'lmanglar. Una mattina mi sono alzato.